Assalomu alaykum, hurmatli подписчик larim, do'stlar va nihoyat ota-onam ham Madina shahriga yetib keldi. Hozir samolyot qo'ndi, do'stlar, qaranglar, men bu safarda 5 oyda yetilgan bo'lsam, ota-onam 5 soatda yetib keldi. 5 soatda hozir Madina shahriga yetib keldi samolyotda. Inshaalloh hozir ota-onamni kutib olamiz. Nomardlardan Onamga so'z ochganda ko'z yoshlansa, davralarda dunyolardan gap boshlansa, ota onam boy deb emas, ota onam bor deb quvon. Oqibatdan so'z ochganda bilg'ashlansa, nomardlardan so'z ochganda ko'z yoshlansa, davralarda dunyolardan gap boshlansa, ota onam boy deb emas, ota onam bor deb quvon. Davralarda dunyolardan gap boshlansa.